Kelin paşa bu nima bu? Bilinchikmi, quymoq mi yo pirogmi? Bilinchik mashaqa pishiriladi, oyijon. Qarang, ya, bilmasa ekan mana. A bu quymoqdan ham qalin-ku, menga bilinchik pishirib bering, menga pirog kerak emas. Tamicha ko'p aql o'rgatavorat, cho'ngi deydizu. Ha, kelin paşa, tinchlikmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Bo'ldi, shunaqa qilaman. Ha, kelin poshsha? Namuncha unni ko'p sepibsiz. Voy, shuncha un solinadi, oyijon. Qarang-a, voy, toba bug'doychina qizimisiz? Namuncha bu? Voy, men bilaman, oyijon, men o'qiganman, bilaman, men shuncha un solinadi. Ha, sen bilasan, sen bug'doychina qizisan-u, san toy, o'g'limni bankrotga uchratdi-ku. Ha, oyijon, tinchlikmi? Tinchlik. Ishingiz davom ettiravering. Oling, oyijon, oling. Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshi o'tiribsizlar? Vaalaykum assalom. Voy, namuncha kech kelyapsiz. Ayni o'g'il bola bo'lgandan-ki, kechasi kech keladi-da, o'g'il bolada, voy. Oyijon, qancha erkak kishi uyga vaqtli kelsa, shuncha uyda baraka bo'ladi. Kechirib qo'yasiz. O'g'il bola ko'chada yuradimi, uyda bo'ladi. Mana shu oilada o'g'il bola bormi, baraka kelaveradi. Unaqa emas-da. Shunaqa. Ko'p gapirasiz, ko'p gapirasiz. Qo'ysangchi, bilmay gapiradi. O'zim ot bor edisam bu janjaldan pistoletimam yo. Keling, choy. Rahmat, maza qildik.